Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Big Sajid Kiz kanali va doimgidek mehmonman. Bugun o'sha videogramga to'xtalayapman. Anorog'i o'sha Telegramda ba'zi birlar menda ko'rib turganingiz yuqorida kategoriyalar turibdi. Ayolimnikida shu narsa yo'qolib qolgan ekan, anorog'i boshidan yo'q edi. Siz o'zingizga o'xshashga bering deb anchadan beri aytayotdi, hech vaqtim bo'lmayotdi. Shu narsani qanday qilishini mana shablonlarda ham xudo xolsa ko'rsatib ketarman montaj davomida. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, mana profilim kirdik. Mana profilimda hamma narsa kategoriyalarga ajratilgan. Bu yerda videogramga moslashtirilgan. Lekin hozir Telegramda o'zini ilovasida ham shu kategoriyalar paydo bo'pti. Plusda ishlatasiz, siz ham qisqasi hammasida uje bor. Lekin mabodo sizning profilingizda yo'qib qolayotgan bo'lsa, shuni qanday qilishga bugun to'xtalamiz. Buning uchun profilingizda rasmingiz ustiga bosib nastroyka kirsangiz ham bo'ladi va bu yerda mana nastroyka belgichasi turibdi. Shunga bosib, keyin papkaga kirib ketsak ham bo'ladi. Hozir birma-bir hammasini ko'rsataman. Buni kompyuterda qanday qilish haqida alohida video qilaman. Avvallari aytan shu qulayroq bo'lish uchun biz plus yuklab olardik, ya'ni o'sha kategoriyalar bo'linganligi tufayli plusda yoki videogramni yuklab olardik. Endi Telegramda o'zining ilovasida ham shu funksiyalar paydo bo'libdi. Videogramda men ko'rsatayotgan sabab o'zim videogram ishlataman, o'sha emo ishlatmaslik uchun, ya'ni videogramda video qo'ng'iroq borligi uchun. Qiziqqanlarga IPTV ham bor endi, har xil o'yinlar. Endi u narsalar menga qiziq emas, masalan, hozir asosiy o'sha kategoriyalarni qanday yaratishni ko'rsatib beraman. Buning uchun nastroykaga bosamiz, rasmga bosib kirib ketsak ham bo'lardi va bu yerda papkaga bosamiz. Keyin mana ko'rib turganlaringizdek, ba'zi gotovy shablonlar bor deyapti. Xohlamasangiz, xohlasangiz tayyor dabayz qilishingiz mumkin, xohlamaganlar o'chirib tashlashingiz mumkin. Bu yerda boshqa funksiyalarga ham inshaalloh to'xtab o'taman. O'chirib tashlaymizda buni qaytadan noldan yaratib ko'rsataman. Bu yerda sazdat tugmasiga bosamiz, ko'rib turganlaringizdek, ime papki, o'sha papkani nomi bilishimiz kerak. Private odatda shunaqa yoziladi ingliztasiga. Kontakt deb qo'ysangiz ham bo'ladi va odamchani belgichasini qo'yaman, o'sha znachok belgisi bilan rus tilida znak belgi. Keyin dabav chatiga bosamiz. Qisqasi znachokka to'xtalay turgan bo'lsak, o'sha bilasiz, kontaktlar plusda ham hammasida shunday edi. Keyin bu yerdan chatlardan kontaktni tanlaymiz. Buning uchun bizga tanishlar va notanishlar yozganda oson topib olishimiz uchun. Keyin tanlab bo'lganimizdan keyin shu yuqorida ikkitani tanladim. Pastdan ekraningiz o'ng burchagida ptichkaga bosib va oxirida сохранить qilib chiqib ketamiz ekan. Xo'sh, hozir bizda ikkita kategoriya paydo bo'ldi, ya'ni umumiy va kontaktlardagi alohida juda ham qulay. Endi qolganini yaratamiz. Yana o'sha nastroykaga bosamiz. Nastroyka videogram bilan nastroykani adashtira olmayman. Bu yerda ikkita nastroyka bor. Oddiysi rasmiy ustiga bosib ham papkaga qilib kirib ketsangiz bo'laveradi. Ko'rib turganingizdek. Xo'sh, endi yana sazdat qilamiz. Birinchi papkamiz tayyor bo'ldi. Ikkinchisini gruppa qilamiz. Birinchisi kontaktlar, odatda ikkinchisi gruppa bo'ladi. Xohlasangiz ruscha yozishingiz ham mumkin. Xo'sh, mana groups yozdik. Endi значок папки, ya'ni o'sha papkaning belgisini tanlaymiz. Ikkita odam chan qo'ysak, shu gruppaligi bilinadi. Включённый чатга bosamiz, добавить чатга va o'sha qaysiga tegishliligini keyin ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda o'zi gotovy ko'rsatilgan. Keyin bu yerda список исключений degan joyi ham bor. Unga bosib turgan bo'lsangiz, unga hali yana alohida to'xtalib o'tamiz. Bu yerda hozir qaysiligini ko'rsatyapman, ya'ni o'sha gruppalarni ochib, o'sha tugmaga bosganda gruppalar ochilish uchun gruppani tanladim. Endi bu yerda добавить список исключений deb ham добавить чаты turibdi. Bunga bosib turgan bo'lsak, biz misol uchun o'zimizga yoqmay turgan yoki o'qib bo'lingan grupp, xatini o'qib bo'lgan gruppalarimizni ochilmasligi uchun tanlab qo'yishimiz mumkin. Ya'ni shular ochilmaydi bizga. O'qib bo'lganlarimiz yoki biron bir gruppada siz tixi qilib qo'ygan bo'lsangiz, shu gruppadan bezgan bo'lsangiz, yangilik emasmi tixi degan funksiyasi bor, bilasiz. O'shanga bosib qo'ygan bo'lsangiz yoki arxivni gruppa bo'lib turgan bo'lsa, o'sha gruppalar ochilmaydi sizda. O'sha gruppacha belgichasiga bosganingizda o'sha gruppalar chiqmaydi. Ya'ni lentangizda oddiyda umumiyda bironta gruppani o'qidingiz, o'sha prochitanniy bo'ldi, gruppa sizda gruppalarni bosganingizda ochilmaydi. Xo'p, bu yerda yana сохранить qildim. Qisqasi hammasi bir xil bo'ladi. Mana bu yerda 3 ta kategoriya paydo bo'ldi bizda. Umumiy kontaktlar va gruppalar. Hammasi bir xil yaratiladi, faqat biroz o'sha funksiyasida farq qilar ekan. Keyin yana bitta yaratamiz. Oddiy, menimcha hech qanaqa qiyin emas. Tushunmasangiz, pauza qilib ham o'rganib olishingiz mumkin. Yana sazda tugmasiga bosamiz-da. O'sha navbatdagi kategoriyamizni tanlaymiz. Ime papki bu yerda ko'rib turganingizdek, adashib chiqib ketdim. Xo'p, yana bir marta rasmga bosib kirsangiz bo'ladi, ko'rib turganingizdek, papkaga bosasiz. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q.
kompyuterda ishlash xohlaganlar uchun alohida kompyuter versiyasini ham chiqaraman. Kompyuterda qulay bo'ladi degan bo'lsa, ushbu videoni kompyuter variantini ham chiqaraman. Xo'p, sazay tugmasiga bosdik. Endi navbatdagi kategoriyamiz kanallar. Channels yozamiz yoki yurishchasi kanal deb qo'ysangiz ham bo'laveradi. Значок папкадан o'sha kolonkachaga o'xshash narsani tanlaymiz. O'zingizga yoqqan belgini tanlayverasiz. Keyin bu yerdan включённый чатга bosib, albatta o'sha kanalini tanlaymiz. Уже belgisi ham bir xil mana ko'rib turganingizdek. Men chiqib ketdim shoshib. Pastda ekraningiz o'ng tugmasida doimgiday ptichka bor. O'sha orqali tanlanganini belgilanadi. Keyin yuqorida ekraningiz o'ng burchagida tepada saxranit tugmasi bor. O'shanga bosib saxranit qilib chiqib ketishimiz mumkin. Ay. Ahmad shoshib xato qilib qo'ydim. Email papkaga yana channels deb yozaveramiz-da. Значок папкага o'sha kolonkachaga o'xshash belgini tanlaymiz. Endi har xil seminar gruppalar qilishingiz mumkin, ularda alohida ochilayotgan qilishingiz mumkin, o'zingizning xohishingizga qarab nastroykalarni kovlab o'rganishingiz mumkin. Men tushuntirganim uchun qisqasi o'zingiz xohlaganingizdek qo'llash demoqchiman, ya'ni mana bu yerda bizda 4 ta kategoriya bo'ldi va bosganimizda o'z funksiyasini bajaryapti. Mana kontaktlar, kanallar va hokazo. Shablonlarda ham inshaalloh ko'rsatib ketaman yuqorida o'tganimdek. Xo'sh, endi yana nastroykaga kiramiz. Papka. Sazdayt. Yana bir kategoriya bor edi. Endi hammasida har xil, masalan, ba'zi birlarda botlar bor, ba'zi birlarda boshqacharoq. Keyin biz bots qilamiz. Endi shu bosqamizda botlar ochilishi uchun Android belgichasini qo'yaman. Men xohlaganlar boshqa belgini qo'yib olishi mumkin. Добавить чат qilamiz deb, bu yerda endi botlarni tanlaymiz. Ya'ni shu tugmaga bosqanimizda botlar ochilib turgan bo'ladi. Saxranit qilib chiqib ketamiz. Shablonlarda ko'rsatib tushuntirib ketishga harakat qilaman. Oldin aytib o'tdim. Kompyuter variantidan ham o'rganishingiz mumkin. Keyin yana bir narsa, bizda mana o'zimizning guruhimiz bor. Hozir ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Qisqasi, men ham o'zimni YouTube kursimni chiqaryapman. Ba'zi birlarda 100 dollarlik YouTube kurslar ko'p, ko'pchilik kursini ko'rdim. O'sha ba'zi birlarga sotib olish yordam bergandim. 100 dollarlik kurslar mana qisqasi ko'rgandim ular kurslarni, 100 dollarlik kurslar, lekin to'g'risini aytib turgan bo'lsak, 50 dollarga ham qimmat ekan. Men agar kursim chiqaray turgan bo'lsam, bemalol 200 dollar deyish mumkin ekan ularni. Sekin kurslarni oldim deb qarsak, lekin men qisqasi kamroq odam o'rgansin degan niyatdan uzoqman, ya'ni ko'proq odam o'rgansin, ko'proq odam natijaga erishsin degan niyatda kursimni arzonroq chiqarmoqchiman, lekin o'sha 100 dollarlik kurslardan o'z o'liga ortiq bo'ladi, lekin arzonroq chiqarmoqchiman, o'sha xalq bob, cho'ntak bob bo'lib o'sha ko'proq odam natijaga erisha olishi uchun. Asosiy maqsad shu. Shuning uchun kursni inshaalloh arzon chiqarmoqchiman, o'sha ko'proq odam natijaga erisha olishi uchun. Savollaring bo'la turgan bo'lsa, mana ko'rib turganlaringizdek, qisqasi kontaktimni ham tashlab ketaman. Telegramdan yozishlaring mumkin. Bir narsa, keyin boshdan aytib qo'yay, qanaqa o'sha aytib qo'yib turgan bo'lsak, natijaga erishmasligingiz hamma narsa o'zingizga bog'liq. Bu kursni sotib olay turgan bo'lsangiz, kimni sotib olishingizdan qat'iy nazar, kursni sotib olganingiz bilan o'sha odesim sochin repetitorga borganlarga ham repetitor prosta qorong'ixonaga sham olib kirgandek gap hammaga bir xil tushadi. Kimdir to'g'ri foydalanib katta natijaga erishib ketadi, kimdir foydalana olmaydi. Endi yana bir narsa, mana o'zimning kanalimda 17 mingdan ortiq odam bor. Demoqchi bo'lganim, natijaga erishish yoki erisha olmaslik bu o'zingizning qo'lingizda. Men doimiy kanalim bilan shug'lana olmayman, chunki men o'zimning boshqa mashg'ulotlarim bor, shuning uchun doimiy YouTube bilan shug'lana olmayman. Xohlagan odamlar YouTube natijaga erishmoqchi bo'lganlar, qisqasi shug'ullanib ketishi mumkin. Men YouTube'dan o'zim passivniy dohodim bor. Siz ham xohlasangiz shunaqa qilishingiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa Telegramdan yozasizlar, inshaalloh o'sha boshqa videolarda ko'rishguncha yoki o'sha Telegramda yozib turgan bo'lsalaring, o'sha qo'ldan kelgancha bo'sh vaqt bo'lganda javob yozaman. Sizlarga javob yozolmasligim mumkin. Xo'sh, yuqorida yana aytib o'tdim, kimgadir kompyuterda qilish qulay bo'lib turgan bo'lsa, kompyuter variantini ham ushbu videoni qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.